rossiya ukraina urushidagi oxirgi voqealar voqeliklarga oxirgi voqealarga fikrlarini bildirib o'tsalar vladimir putinning bayonoti u yerdagi yana o'sha yadro bombasi haqidagi gaplar va hokazo va hokazo demak rossiya ukraina masalasida iqtisodchi shuhrat rasulning fikrlari ha endi bu haqda biz o'tgan ko'rsatuvimizda o'tgan juma kuni o'sha makronning fikrlari haqida hali yangi napoleonmi degan bir ha fikr qilgan edik keyin bunga javoban putin yana o'zi takir karson bilan intervyu bo'lgandiku makrondan keyin putin solovyevni chaqirib chaqirib yana intervyu berdi endi bu shu javob tariqasida umuman rossiya ukraina urushining ikki ming yigirma to'rtinchi yil oxirigacha bo'lgan istiqbollari haqida men mana shu yil oxirida mana g'ayrat g'ayratxo'ja bilan qilgan suhbatda aytganman demak o'sha gapimiz urush pozitsion formaga o'tdi bu zerikarli endi har ikkala tomon rossiya tomoni ham mana bu avdeevkaga ular bir hamla qilib saylov oldi shu qandaydir bir ruhlantirish rossiya xalqini ruhlantirish mana biz aktivmiz biz bosib olyapmiz biz yengyapmiz degan ma'noda shu avdeevka poсеlkasi oldi endi buyog'i pozitsion urush bo'ladi bir hech qanaqangi haligi frontlarda bir qiziqarli voqealar yuz bermaydigan zerikarli haligi rutina deydi shunaqangi formaga kiradi va bu katta ehtimol bilan uh, yozning o'rtalarigacha balkim yilning oxirigacha bo'lishi mumkin yilning oxirigacha ya'ni mana shu yaqin o'rtada bir oydan keyin ikki oydan keyin to'rt oydan keyin biror narsa bo'lib ketadi deb o'ylash noto'g'ri front tinchidi to'xtadi hech narsa bo'lmaydi frontda mana shu haligi zarbalar almashuvi yuz beraveradi zarbalar asosan har ikkala tomon bir birini toliqtiruvchi zarbalar beradi rossiya ukrainaning o'sha e, ichki qismiga ukrainlar ham o'z navbatida o'sha e, rossiyaning e, resurslar qismiga zarbalarni beraveradi bu to'xtamaydi endi mana shu toliqtiruvchi e, urushda kim agar qaysi tomonning resursi tez tugasa bu pulga ham bog'liq pul bosh resurs chunki pul bo'lsa keyin boshqa resurslar paydo bo'ladi o'sha tomon zaiflashadi va o'sha tomon yengiladi bu haqida biz yangi yil oldi aytganmiz kimning puli oldin tugasa o'sha yengiladi o'sha birinchi oq bayroqni o'sha ko'taradi demak bu ma'noda endi ha bu haligi mana bu so'z orqali bir birini qo'rqitish haligi yadro tahdidlari ertaga mana putinning shu bayonotlariga qarshi masalan ıı, yana makron yoki ya yadro quroli bor britaniya bosh vaziri sunak ertaga u ham bir narsa debb chiqishi mumkin va umuman bu fikrlarga putinning mana shu kiselovga kiselyovga bergan intervyusiga g'arb bir youtubega nima qo'yibdi ha haligi agar rossiya yadro bombasidan foydalansa nimalar bo'lib ketadi o'n minut uch haligi butun rossiya kartasini ko'rsatib demak mana shu amerikaning o'n minut ichidagi yadro zarbasi qanaqangi oqibatlarga olib kelishi mumkin rossiya kartasini qo'yib o'sha beriladigan birinchi zarbani birinchi ular alohida nima qilyapti ta'kidlayapti qarshi zarba deb ta'kidlayapti qarshi <imk> zarba ya'ni amerika birinchi zarba bermaydi va u ularning zarbasi qarshi zarba bo'ladi va o'sha kommentda yozilyaptiki bu qarshi zarbada ıı, demak rossiya Uh, demak uh, hududidagi aholining birinchi o'n minda qirq besh millioni o'n minut ichida o'ladi rossiya aholisining bir yuz uh, qirq besh million aholisining uh, demak mana shu aqshning qarshi zarbasida o'n minut ichida qirq besh millioni qirilib ketadi va shu birinchi zarbaning o'zining ikkilamchi ta'sirlari bo'yicha yana bir sutka ichida o'ttiz million odam bo'lishi mumkin jami rossiya aholisinin teng yarmi birinchi zarbaning o'zidayoq qirilib ketishi mumkin lekin aqsh triadaga ega triada degani bu o'sha shaxta variantidagi raketalar strategik raketalar o'n ming kilometrga uchadigan bu suvosti kemalaridagi raketalar va bu strategik bombardimonchilardagi yadro raketalari to'g'ri bunday triada rossiyada ham bor rossiyaning triadasida zaif tomonlari bor ularning mana shu strategik samolyotlarining soni cheklangan kam juda uh, keyin mana bu uh, nima uh, suvosti kemalarining ham soni va sifati amerikaniga qaraganda uh, ancha past uh, mana masalan o'sha разделяющий боеголовка deymiz suvosti kemalaridan otilgan бое uh, rossiyaniki o'ntaga bo'linadi suvostidan otilgan g'arblarniki fransiyaniki ham amerikaniki ham o'n oltitaga bo'linadi har bir raketasi o'n oltita haligi nima mo'ljalga borib tushadi o'zlari самонаводящий deydi o'zlari borib tegadi bular hammasini o'zini alohida nimalari bor endi bu javob bo'ldi mana shu kechagi kiselyevga berilgan biz yadro urushiga tayyormiz deganga mana g'arb o'shaligi o'zlarining youtubedagi nimasini chiqardi mana shunaqangi oqibatlarga olib kelishi mumkin lekin alohida ta'kidladi bu javob tarzida deb endi de bun, bunga qarshi yana birorta lider chiqib ham bir qo'shimcha ham qilishi mumkin keyin haligi medvedevmi yana kimdir chiqib turib yana biror narsa deyishi mumkin va demak men bizni tomoshabinlarga o'zimni shaxsiy fikrimni aytaman bu frontda hech narsa bo'lmaydi ukraina rossiya frontida hech qanaqangi bir haligi muhim narsalar yuz bermaydi yaqin uch to'rt besh oy ichida hech narsa bo'lmaydi uch oy ichida aniq hech narsa bo'lmasligi hmm. lekin mana shunaqangi so'z urushi bo'ladi so'z urushi o'zimning shaxsiy fikrim ikki ming yigirma to'rtinchi yilda hech qanaqa yadro urushi bo'lmaydi ilohim umuman bo'lmasin ha endifaqat yigirma to'rtumn bo'lmasin ha mana endi haligi albatta umuman bo'lmasin lekin har qalay yigirma to'rtinchi yilda yigirma mm. to'rtinchi yilda yilning oxirigacha hech kim hech qanaqangi mana bunday qilib haligi pales ab pals urmaydi yadro urush qilish uchun shuning uchun haligi tomoshabinlar bemalol haligi qo'rqmasdan o'zi nimagadir men mana shu har doim qirg'izlarning qozoqlarning keyin rossiyaning o'zining saytlarini ko'rib o'tiraman mana mana shu javob bu amerikaning rossiyaga javobi yadro javobi bu o'sha meshkontinental shaxtalardagi uchirilgan raketalarning yadro raketalarining mana shunday yomg'ir bo'lib yog'ishi va nim bu rossiya qarab turar ekanmi? Yo'q, rossiya ham bularga xuddi shunday javob bera oladi rossiya ham xuddi shunday qilib amerikaga javob bera oladi va amerikada ham katta ehtimol bilan million million odam qirilib ketadi million million odam endi mening fikrim har qalay mana haligi medvedev putinlar aytyaptiku haligi ular har doim deb aytadi bizlar deydi amerikani e, amerikani deydi umuman yo'qiib tashlay olamiz deydida lekin hech ham ular ham bizni yo'qqilib tashlay oladi deb aytmaydi tushunyapsizmi yo'qmi mana endi mana shu haligi bizni tomoshabinlarimiz ham bor tomoshabinlar bizni tomoshabinlarni ham bir qismi bir o'ttiz foizi o'ylaydiki e, rossiyada yadro bor amerikada ham bir yadro bor lekin ularniki bir jiddiy emas hech <laughs> narsa qilolmaydi deydi demak amerikaning yadro potensiali rossiya bilan teppa teng texnologik jihatdan esa ularniki texnologiчныйroq ularnikiga qaraganda va mana mana man, shunday zarba bo'ladidagi mana ko'rdingizmi <laughs> sibirga kamroq endi sibir shaharlari ham kamroq lekin asosan eng katta zarba mana shu rossiyaning ko'p aholisi yashaydigan bir yuz o'n million yashaydi yevropa qismida uralning bir tomonida rossiyada bir yuz o'n million aholi yashaydi shuhrat <laughs> xudo saqlasin bu o'n minut ichida tep tekis qiladi rossiyani <laughs> <laughs> rossiya degan davlat yo'q bo'ladi bu <laughs> bu yerda nafaqat rossiyaga buncha yadro bombasi tushsa yevropa omon qoladimi ha bu judayam nimalari og'ir judaham последствия deymizku oqibatlari oqibatlari juda og'ir chunki man rossiyaning yevropa qismiga <coughs> minglagan raketani tushishi xudo saqlasin bu yevropa ham bu bulutdan yo'q bo'lib ketadi degani endi rossiyaning harbiy doktrinasida yadro doktrinasida zarba faqat amerikaga emas zarba uning ittifoqchilariga ham beriladi yevropaga ham beriladi demak yevropa birinchi qurbon a endi bu endi birinchi ikkinchi qurbon bu yerda mana qarang ruslarning raketalari yevropaga o'n ikki minutda uchib boradi amerikaga o'ttiz besh minut yigirma minut farqi bilan bor yo'g'i bu yerdaaligi birinchi ikkinchi deyish noto'g'ri yigirma minut farqi bian ya'ni dunyoni yarmi bir soat ichida qirilib ketadi demoqchisiz xudo salasin endi mana bularning tadqiqoti bo'yicha o'n minutda rossiya aholisini qirq besh millioni yo'q bo'ladi nega o'zi to'g'risida gapirmadi kim amerika masalan <laughs> rossiya qarab turmasdan u ham otib yuboradi ha endi nega u to'g'risida ekan bu putin ham gapirmayaptiyu medvedev ham gapirmayapti medvedev faqat ya'ni paritetni saqlashyapti şey yo'q mana medvedev putin aytadiki e bizlar deydi kerak bo'lsa yevropani ham amerikani Amerik Amerik ham shu so, o'n besh minutda yo'qib yuboramiz deydi lekin hech ham ular ham lekin bizni yo'qib yuboradi deb aytmaydi tushunyapsizmi keyin bizni mana ayniqsa o'zbek segmenti ı? bizda shunaqangi bir tushuncha borki go'yoki yadro urushi bo'ladigan bol bo'lsa rossiya hammani yengib tashlayadida rossiya omon qoladi hech bi bo'lmaydi rossiyaga albatta rossiya to'liq tep tekis bo'ladi xuddi shunday amerika ham xuddi shunday yevropa ham endi bu Allah, mana bu triadaning birinchi zarbalari ya'ni bu triada deganda de, biz aytgan shaxtadagi turgan uh, nimalar raketalar hmm? mana rossiya aytyaptiki rossiya tinimsiz aytyaptiki bizlar deyapti mana shu triadada shaxta variantidagi raketalarni biz almashtir almashtiryapmiz deyapti yangilayapti ha u haligi yangilayapmiz deyapti u mana men xizmat qilayotgan payti o'sha nimada u saksoninchi yillarning boshida demak mana shu yevropa uchun ss yigirma degan raketalar bor edi bu o'rta o'rta masofaga uchuvchi o'rta masofa besh eh? ming kilometr va strategik o'n mingdan yuqoriga uchadigan ss o'n sakkiz degan sovetning shunaqa qurollari bor <laughs> edi ss o'n sakkiz bu D D petros degan shahridan chiqarilgan yuzmash degan kompaniyaning raketalari rossiyada hozir ana shu şu, nimalar shular nimada navbatda turgan dejurstvada deymizku dejурстtvada turgan nimalar shular haligi sarmat bilan shuni almashtirib chiqish kerak ular aytyaptiki bizda sarmat bor deyaptiku ana shu sarmatlar bular haligi shaxta variantidagi raketalar shaxta variantida ana shu şu, shularni yoki mobil platformaga ham qo'yish mumkin ular bir qismini mobil platforma bular haligi katta katta krazlarda yuradi mobil degani ularni mana shu otayotgan paytda qayerdaligini hech kim bilmaydi bilmas edi ilgari u yetmishinchi yillarda hozir endi mana g'arbning amerikaning haligi sputnik gruppirovkalari juda kuchli ularni demak mana xususiy sputnik gruppirovkalari ham bor va bul, bular ham albatta amerikaning razvedkasiga ishlaydi evet. yashirib bo'lmaydi hozir uni u haligi aktual emas ha, bugun bugun sirlar qolmayotgan davr ha aktual emas endi mana shu sarmat haligi uh, putin har ikki ming o'n sakkizinchi yildan beri aytyaptiku mana bizda sarmat bor sarmat bor deb aytyapti demak hali sarmat bilan mana shu s s o'n sakkizni to'liq uh, almashtirgani yo'q u juda qimmat ham bo'lsa kerak u mana qarang u ikki marta sinovdan o'tkazildi bir marta sinov ijobiy yakunlandi ikkinchi marta u portlab ketdi hmm. a o'zi mana sssr davrida birorta bir raketani men raketa qo'shinlari xizmat qilganman o'zi ssssrning raketa qo'shinlarida xizmat hmm. qilganman nimaga olish uchun navbatga bay, olish uchun боевойdeyd u o'nlab nimalar bo'lishi kerak sinov bo'lishi hmm. kerak o'nlab shuning uchun rossiyada shu sarmatlar borligiga hech kim ishonayotgani yo'q lekin mana bu o'sha birinchi ss 18 sakkiz raketalari ham bular haligi uchmaydi deyish noto'g'ri bular uchadi lekin bularda tayyorgarlik ko'rish vaqti uzoq bular uchirish uchun bu olti sakkiz soat tayyorgarlik ko'rish kerak mana bu amerikanin raketalari texnologiyalari shundayki bular tayyorgarlik ko'rish vaqti juda qisqa endi o'zimning shaxsiy fikrim yana bir marta yadro urush bo'lishiga ishonmayman bu mana bu haligi medvedev bir ellik marta aytdi yadro bilan uraman <laughs> deb putin olti marta ham yetti marta aytdi endi bu qancha ko'p gapirilgan sayin bu so'zlarning qadri shuncha past bo'lib qoldi hozir endi hech kim uncha qo'rqayotgani yo'q mana shu bir marta yana o'zbek segmenti nimagadir juda qattiq shundan haligi qo'rqadi men har doim rossiyani o'zini ham jamoatchilik fikrini tomosha qilib turaman qozog'istonni ham kuzataman qirg'izlarni ham kuzataman u yoqda hech qanaqangi haligi salkam nol bo'lmaydi. haligi nol e'tibor berish bu narsaga bir bir agar ko'tarilib qolmasa lekin nimagadir shu haligi bizni bizni segmenti bu ha bizni segmentda bu har doim vahima qo'rquv shunga ishonsh katta ishonch hamma juda ko'pchilik qat'iy ishonadi putinni mana shunday ish qilib tashlay oladi putin mana shu knopkani bosib yubora oladi deb qattiq ishonadi bosmaydi